oyiga 5000, 6000 dollar daromad topsa bo'ladigan, ya'ni shunaqa daromad keltiradigan texnika haqida, ya'ni avtobus haqida gaplashamiz. O'shanda 4 marta Xargoska borib kelinadigan bo'lsa, bu 1 oyda aytasiz. Ha, 1 oyda aytayapman. 3000, 6000 bemalol 8000, 9000 gacha ishlasa bo'ladi. Bitta mashinani, masalan, mana bunoqa mashinalarni 450 dollardan 550 dollargacha yuklanadi. 1,5 milliondan to 2,5 3 milliongacha viloyatiga qarab mashina hisobiga, mashina donasiga olinadi. Avtobuslarga bo'lgan talab shunchalik ko'payib ketdiki, hozir Astatkada, ya'ni Nalichida avtobus pritsepimiz qolmadi, podzakaz kelyapti. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun sizlar bilan oyiga 5000, 6000 dollar daromad topsa bo'ladigan, ya'ni shunaqa daromad keltiradigan texnika haqida, ya'ni avtobus haqida gaplashamiz. Buni realni ishlatayotgan odam o'zidan so'rab hamma ma'lumotlarni bilib olamiz. Ketdik. Hozir hamma ma'lumotlarni texnikaning egasi Umid akani o'zlaridan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umid aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana mikrofonni sizga taqib qo'yamiz. Mayli, mayli, bemalol. Umid aka, biz China Motors kompaniyasidanmiz. Bilasiz, bu texnikalarni ham bizani o'zimizdan olgansiz. Oldingi videolarda ham avtobus haqida qilganimizda ko'pchilik ishonmagan edi. Ya'ni qanaqaki bu texnikaga talab yo'q hozir deyishadi. Lekin mana sochimizda o'zimizda ham shu mashina sohasida bo'lganimiz uchun bilamiz. Endi boshqa odamlar ham bilishadi. Kundan kunga tinmasdan hozir mashinalar kirib kelyapti. To'g'ri, to'g'ri. Bularga bo'lgan talab qanaqa hozir? Siz endi mana ishlatib yurgan odamsiz. Bularga bo'lgan talab hozir ayniqsa hozirgi zamonda kuchaygan. Ya'ni talabchan mashina. Oltita mashina ketadi. Xohlasangiz, agar dokumentlarni qilib bilsangiz, Qozog'iston orqali, o'sha Xitoy chegarasidan, Xargosdan, yo bo'lmasa Bishkekdan, Irkishdan Xitoy chegarasidan olib kelsangiz bo'ladi. Hozir sizlar shunda bu texnikani faqat O'zbekiston ichida ishlatyapsizlarmi yoki chetdan ham olib kelyapsizlarmi? O'zbekiston ichida ham bo'lyapti, nima yo'nalishlar, i chetdan ham olib kelyapmiz. Asosan o'sha aytganingizdek Xargosdan va Qirg'izistondan, Qirg'izistondan olib kelyapmiz. Men o'zim ham shu paytgacha 4-5 marta Xargosdan olib keldim. Xitoy nimadan ham olib keldim, Qirg'izistondan ham 1-5 marta olib keldim. Mashina yaxshi, ko'rsingmasin, yaxshi yurishlari, ortishlar, sal qiyinchiliklar yo'q. Yaxshi. Endi u yoqqa borgandan keyin yuklanishiga, mashina yuklashga ham e'tibor berish kerak. Yaxshi yuklab bilish kerak. O'shanda biz nima deydi, kamchiliklarsiz olib kelib topshirasiz. Bunga hozir 6ta mashina ketadi. Ha, 6ta mashina ketadi. 6tadan ko'p sig'dirib bo'lmaydi. Yo'q, 6tadan ko'p sig'dirib bo'lmaydi. Sig'dirib bo'ladi-yu, keyin ana tiqiz oramaloq masofa kichkina bo'lib qolib, mashinalar qirilishi mumkin. Yo'llarda, ya'ni yo'l sharoitlarini ham hisobga olgan holda 6ta yuklagan ma'qulroq. Biz hozir aytib o'tdik, bu avtopritsep, ya'ni mana avtobus pritsepini o'zidan qolmadi, Astatkada sotuvda podzakaz kelyapti. Agar kimgadir kerak bo'lsa, bundan uzunroqlari ham 7ta 8ta ketadigan. 8taligi bor. 7ta 8ta ketadiganlarni ham olib kelishimiz mumkin. Tegach qismi Gempavniki. To'g'ri? Gempavda, Gempavni o'zidan sotuvda bor, lekin bunga ham bemalol pritsep bo'lsa bo'ladi. Shu Gempav haqida ham bitta qisqacha gapirib o'tib ketaylik. Tegachni o'zi haqida ham. Tegachni o'zi. Bu bilan nimalar tortsa bo'ladi? Yurishi qanaqa? Misol uchun qanchadan beri haydayapsiz buni? Buni men 1 yildan beri haydayapman. Perival, merivallarda ham chiqib ko'rdim, nimani yo'llarda ham yurdim. 22 tadan 30 tagacha rasxod qilyapti, yukka qarab, yukni og'irligiga qarab. И bunda men avto pritsep olib keldim. Tentovka pritsep olib keldim Xargosdan. Tentovkalarni ham bemalol tortadi. Ha, bemalol tortadi. Demak, shu paytgacha yo'lda qolib ketmadingiz? Yo'q, yo'lda qoldirmadi, xudoga shukr. Nimadir qanaqadir muammolar chiqdimi buni? Ha, bir marta chek yonga muammo chiqdi. Shu yerda o'zimizda mutaxassislar bor ekan, o'shalar ko'rib tuzatib berishdi. Ungacha hozircha yaxshi. Masalan, filtrni vaqtida almashtirib tursa, mashina xudoga shukr yaxshi ekan. Hali demak, kamchiligi chiqmadi. Perevallarda ham qiynalmadingiz. Bularda gornilari ham bor, a? Gorni bor, cruise control bor. Cruise kontrollari ham bor. Radiosi bor, keyin chip qo'yadigan, chetga chiqqanda chip qo'yadigan kartalarigacha bor. O'zida zavodskoy bor. O'zida zavodskoy bor, a. Shu. Xo'p, endi Umid aka, hammaga qiziq bo'ladigan savol bor. Videoni boshida ham biz aytib o'tdik. Oyiga 5000, 6000 dollar topsa bo'ladi dedik. Bo'ladi. Ko'p ham bo'ladi. Agar ko'p ham, undan ko'p ham, masalan, Xargosga borsangiz,
Bitta mashinani, masalan, mana bunaqa mashinalarni 450 dollardan 550 dollargacha yuklanadi. Bir donasi. Endi mashinani qanaqa, misol uchun katta kichkinaligiga qarab so'raysizmi yoki bir arzon qimmatligiga qarabmi, qanaqa? Arzon qimmatligiga qarab, chunki olib kelganda uni rasxoti nimasi ham bor, ana bu mas'uliyati ham bor. O'shaning hisobiga qimmat mashinadan keyin ular mas'uliyati 700 dollargacha yuklanadi bir donasi. Çünkü L9 da var, 50 bin turadigan mashinalar, ular 700 dollargacha yuklanadi. Demek ki, misol uchun mashina qanchalik qimmat bo'lsa, sizdagi uni eson-omon olib borish, hech qatini urmasdan, qirmasdan, shikast yetkazmasdan olib borish ham sizning mas'uliyatingizda bo'ladi. Albatta, mashina qabul qilganiga. Agar o'shanda 4 marta Xargoska borib kelinadigan bo'lsa, bu 1 oyda aytasiz. Ha, 1 oyda aytayapman. 3000, 6000 bemalol 8000, 9000 gacha ishlasa bo'ladi. 6000 dan 8000 9000 dollargacha ishlasa bo'ladi. 6000 minimum undan oyog'iga, masalan, mashinani arzon qimmatligiga qarab ketaveradi. Ha, agar bir oyda 4 marta borib kelsa. Lekin 4 marta borib kelsa ham bo'ladi. Chunki borishda o'ziga 1,5 kun, 2 kun ketadi. O'rdan yuk olishingizga 2 kun ketsa, 2 kun yo'lga ketsa, tamojnadan o'tish shu bir haftada bir marta reys bo'lsa bo'ladi. Qilsa bo'ladi. Bir haftada bitta reys qilsangiz, demak bir oyda 4 ta reys qilsangiz bo'ladi. Bu Xargosdan. Xargosdan. Qirg'izistondan bo'lsa. Qirg'izistondan bo'lsa 1 kunlik yo'l. O'sha Olnaykon joyigacha 1 kunlik yo'l. U yerdan mashinalar 150 dollardan 300 dollargacha yuklanadi. U ham mashinaga qarab, nimasiga qarab, lekin qaytib kelishi, o'tishi uzog'i bilan 2 kunlikda o'sha Qirg'izistonni Qaratuv degan nimasidan, posyolkasidan to o'zimizgacha bo'lgan yo'l 2 kunlikda tamojnadan o'tishni hisobga olib aytayapman men. Demak, hozir Qirg'izistonga ko'proq ham reys qilsa bo'lar ekan, masofa qisqaligi hisobiga. Masofa qisqaligi hisobiga 2 haftada 3 ta yo 4 ta qilsa ham bo'ladi agar eplab nima qilsa. Endi haydovchiga ham bog'liqda u. To'g'ri. Yurishiga ham. Shuni, misol uchun, mana shu texnikaga qiziqish bildiradiganlar, mana shu soha bilan qiziqyapman, mana ham avtobus, misol uchun, pritsep olib turib, mana ham mashina tashimoqchiman deb qiziqqanlar bo'lishi mumkin. Ularga maslahat sifatida, misol uchun, yo'lda qanaqa qiyinchiliklar bormi? Misol uchun, yo'llarni tekisligi bo'ladimi? Ularda yo'lladagi mashinalarning kam-ko'pligi yoki qanaqadir o'sha tamojnidan o'tishdagi muammolar bo'ladimi, chegaradan o'tishda nimalar bo'ladi? Tamojnadan o'tadigan yo'llarga kelsak, tamojnadan o'tadigan joylarga kelsak, u yerda ochirit bilan, agar ochirit bo'ladigan bo'lsa, bir kunlab qolinadi yo 1,5 kun qolinadi. Qirg'izistonda unchalik ko'p qolinmaydi. Asosan Xitoyda bo'ladi. Asosan Xitoyda ham bo'ladi, nima? I o'zimizda mana bu yallama postida bo'ladi. Tamojnada o'zining dokumentlari, mashina dokumentlari bo'lsa hech qanday problema emas. Hech qanday nima emas. Dokumentlar to'g'ri bo'lsa, muammosiz o'tib ketadi. Muammosiz o'tadi. Shu dokumentlar oform qilinadi, to'lanadigan bosh to'lov to'lab o'tiladi. Boshqa hech qanaqa kamchiliklar yo'q. Yo'lga kelayotgan bo'lsak, Qozog'istonda ham hech kim agar narushenie qilmasa hech kim to'smaydi. Mashina dokumentlari, nomerni izmaklar ko'rsatilgan belgilangan tezlikda yursa, hech qaysi GAI ham boshqa insonlar ham bezovta qilmaydi. Yo'llarda demak, yo'llar muammo yo'q. Hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, hujjatlar to'g'ri bo'lsa muammo yo'q yo'llarda. Endi yana bitta savol, buni hozir aytdingiz, o'sha Xitoydan ham, Qirg'izistondan ham mashinalar olib kelamiz dedingiz, O'zbekistonning ichida qanaqa bo'ladi? O'zbekistonning ichida viloyatlarga tarqatish, mashinalarni viloyatlardagi avtosalonlar bo'lishi mumkin. Ha, mana o'zimizni avtovoz degan guruhimiz bor. O'shandan O'zbekiston ichiga yuk chiqadi bizaga. O'zlari telefon qilishadi, narxini kelishgan holatda, narxi 1,5 milliondan to 2,5 3 milliongacha viloyatiga qarab mashina hisobiga, mashina donasiga olinadi. Masalan, Samarqandga 8 million, 7 million bo'lsa, undan u yog'i uje viloyatlarga sal ko'proq narxda olinadi. Kilometrga qarab, rasxodiga qarab. Viloyatlarning uzoq yaqinligiga qarab. Uzoq yaqinligiga qarab olinadi. Endi hozir yana bitta narsani so'rab o'tib ketay. O'sha oldingi videoda bo'y aytdim, aytib o'tishgan edi. Yuk kam, misol uchun bularga talab yo'q, ish yo'q deyishadi. Hozir aytdingiz-a, misol uchun avtovoz degan guruhimiz bor dedingiz. Avtovoz degan guruhpa bor, o'shanda doimiy zakaz bo'ladimi aytdi? Doimiy bo'ladi. Endi hozir mana yo'l ob-havo sharoiti tufayli sal kamaygan. Atak 1-2 kunda xudo xolasa mana hozir ham mana yukladik. Buxoro, Qashqadaryo va Surxondaryoga olib ketyapmiz mana shu mashinalarni. Shularni ortdik hozir. Har doim bu yerda hozir 6 ta yuklagansizlar. Ha, 2 ta. Qaysi viloyatlarga ketyapti? Buxoroga, Qashqadaryoga va Surxondaryoga ketyapti. 3 ta viloyatga olib berasiz. Olib beraman. U yerdagi o'sha avtosalonda sotilmagan texnikalar bor. Yangi, ya'ni shahar sharoitiga mo'ljallangan texnikalarni qaytarib olib kelaman Toshkentga.
Toshkentdagi boshqa avtosalonlarga olib kelasiz ular. Ularni olib kelaman. Demak, qaytib o'tganda ham bo'sh qaytmaysiz. Yo'q, bo'sh qaytmayman, yuk bilan qaytaman. Xudo xolasa, kelishimda ham agar nima qilsak, ko'rishib qolsak, yo'ldami yo bo'lmasa shu Toshkent o'zida ko'rib qolsak, shuraga kelgan paytimda o'sha mashinalarni ko'rasizlar. Xudo xolasa bo'lmasa qaytib o'tganingizda ham bitta telefon qilsangiz, nima mashinalar olib kelganlaringizni ham ko'ramiz. Inshaalloh. Endi hozir qarang. Qirg'iziston bilan Xitoydan mashina olib kelayotganda ketishda pusto ketasiz. Ketishda pusto ketiladi. Lekin O'zbekiston ichida pusto yurmaysiz, a? Yo, O'zbekiston ichida pusto yurmaysiz, chunki Xorazmga borsangiz ham Damas avtosaloni bor, UzGM. Ha. Ular bilan ulardan ham zakaz tushadi. Ulardan zakaz tushsa, ulardan ham zakaz tushadi, olib kelganman. To'g'risi. Ancha biz GM ga ham va Hyundai avtosalonlariga ham bunaqa avtobuslarni ko'p sotganmiz, a? Ha. Endi hozir sizga misol uchun buyurtma bermoqchi bo'lsa, kimdir buyurtma olasiz-a, biz pastda hozir nomerlarni qoldiramiz. Kimdir avtobus sotib olmoqchi bo'lsa, o'zimizni China Motors aloqa markazining raqamlarini qoldiramiz. Yo'kida misol uchun kimdir yo'q olmayman, menga bir marta ikki martaligi kerak, menga shunaqa xizmat kerak deydigan bo'lsa, mana mutakamiz o'zlarini nomerlarini ham qoldiramiz. Menejerimizning nomeri bor. O'sha orqali Salmakan nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib buyurtma berishsa bo'ladi siz. Bo'ladi, bemalol. O'zbekiston bo'ylab ham, O'zbekistondan tashqarida ham, respublikalar aro ham tashishga xizmatimiz, litsenziyamiz bor. Va aytgancha bunga hozir litsenziya kerak bo'ladi. Ha, ya'ni O'zbekistondan chiqishda, tamojnidan chiqishda litsenziya so'raladi. Uni yagona darchadan olinadi. Ha. Yagona darchadan olinadi litsenziyani. Beradi. Litsenziya olishda muammo bo'ladi. Yo'q, muammo bo'lmaydi. Borasiz, mashina dokumentini ko'rsatasiz, ariza berasiz. И ўша аризага қараб 5 кун, 10 кун ичида чиқиб келади лицензия. Тез чиқарганда, демак. Я, прицепга ҳам отделни чиқади, и тигачга отделни чиқади. Чунки икаласи ҳам госноми давлат рақамига эга, икаласига ҳам алоҳида-алоҳида лицензия беради. Шунда 1 йиллик лицензия, лицензия без нима, ограничени, яъни муддатсиз, а ундаги карточкалар, карточка беради, ўша карточка 1 йил муддатгача амал қилади. Яъни без лицензия юрсангиз Daryo Trans yo boshqa tamojnilar ushlab olib, Daryo Transga nima qilib? Unda jarima jarima maydoniga tiqib, konfiskat qilish mumkin. Shulardan qochish uchun dokumentni joyiga qo'ysangiz hech qanday problema yo'q. Ko'ra albatta hamma dokumentlarni joyiga qo'yib, bemalol yura olasiz. Dokumentlarni ishlagan yaxshi albatta. Umid aka, endi bularni yo'lda ketayotganingizda, misol uchun mashinalar qo'zg'alib ketmasligi uchun bu ko'rdim, qotirayotdingizmi? Nimaga qotiriladi bu narsalar misol uchun? Nimani hisobiga ushlab turadi bular? Tros bilan tortib qo'ydingiz? Bu mashinani yuklagandan keyin bular xavfsizlik kamarlari to'qiladi. Ya'ni degani, bu trishotkalik rimen, bu rimen 8 tonna 10 tonnagacha yukni ushlaydigan mo'ljallangan o'zi shunga. Bu to'rtta balonga ham qotiriladi. Iloji bo'lsa men o'zim xavfsizligi mashinani eson-omon egalariga topshirish uchun to'rtta balonga ham tortaman. Ko'pchilik 2ta balonga tortadi, ko'pchilik 3ta balonga tortadi, lekin men o'zimni Ya'ni mashinani egalariga sog'-salomat yetkazishim uchun, o'zimdan ya'ni lishni nima bo'lmasligi uchun, ya'ni muammo bo'lmasligi uchun o'zingizni 4ta balonni ham tortaman, strahovka. Nima qilgan holda 4ta balonni ham tortaman. Tortganda mana tarang ko'ryapsiz mana. Qimirlamaydi hech qanday, tarangligini ko'ryapsiz. Bu balonni ushlaydi. Hech qachon siljib ketmaydi. Mana bunoqa o'zining nimalari bor. Yo'qda qolib ketdi. O'zini ushlaydigan nimalari bor mana. Ushlab turadi. Bunday qilganingizda ham ko'ryapsizmi? Tarangligini shu taranglikda tortish kerak. И borganda mashina har qanday yo'l sharoitida yurasiz-ku. Yo'lda yama bo'ladi, yo bo'lmasa nimadan olib qochishga to'g'ri keladi. Chuqurliklardan o'sha paytda mashina o'ynatgan paytingizda hech qachon mashina siljib ketmaydi. Shuning hisobiga men 4ta balondan tortaman. Bu hozir qarang, oldiga orqaga yurmasligi uchun-da. Oldi, oldi orqaga, и yonga ham ketib qolmasligi uchun. Yonga siltashini ham ushlab beradimi shu? Ushlab beradi. Ushlab beradi. Chunki bir yil davomida minyapman, doim qotirib yurganimligim uchun hech qanday nima bo'lgani yo'qda. Mana bunaqa ko'ngilsiz hodisalar bo'lgani yo'qda menga. Ko'z tegmasin Allohim. Bari Alloh tayanmasi, bu bo'lgani yo'q hozircha. Sizlarga rivojini bersin. Bitta Xudo xolasa bo'lmasam bu videoni hozircha mana shu yerda to'xtatib turamiz. Davomini qaytganingizda olamiz. Tushirayotgan paytda. Tushirayotgan paytingizda Xudo xolasa qanchada qaytasiz viloyatdan endi? Xudo xolasa 2 kunda qaytib kelaman. 3-chi kun shu yerda bo'laman. 3-chi kun, 3 kundan keyin bo'lmasa Xudo xolasa yana bitta video qilamiz. Bo'ldi, rahmat. Unda yana nima chiroyli mashinalar olib kelasiz? Unda ham bir ko'ramiz. Unda jird mashinalar olib kelaman. Xudo xolasa charchamay umid aka, yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Mayli, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar.